Kelin o'g'irlash. Ey bovurim, dema qo'y. Жақсы, жақсы. Шақыршы. Bovurim, bas, bas. Endi esa o'zimizda. O'rtoq, chiqishi bilan yopasan, ko'tarib tushiramiz. Bo'ldi, hal qilamiz. Voy, chocho bo'lib qoldi-yu. Ma qo'ssana. Voy, bu og'aynimni oqizib qo'yding. Nima qilyapti bu chuchvara oyog'im tagida? Voy do'mbog'im, men seni o'g'irlab ketgani keldim. Men seni olib qochib ketaman. Ana o'rtog'im kutib turibdi. Voy, jonim. Faqat bo'g'ma. Uh, блядь. Saloh o'rtoq, birinchidan mani grijam bor, ikkinchidan inomarkani hadoyi sal qimmatroq turadi. Ming bor uzr, o'rtoq. Hayotim, o'rtog'ingiz ketib qoldi-yu. Ha, qo'yaver do'mbog'im. Bular senga bo'lgan sevgimni tushunishmaydi-da. Hozir hal qilamiz. Baxt oddiylikda.